davlat rahbarining xalq ta'limi sohasidagi islohotlar bo'yicha o'tkazgan yig'ilishida xalq ta'limi vazirligiga birinchi sentyabrdan boshlab maktab direktorlarini sertifikatlash tizimini joriy etish topshirildi bundan buyon direktorlikka nomzodlar ushbu tizim orqali tanlanadi bundan tashqari viloyat shahar va tuman hokimlari birinchi avgustga qadar o'z hududidagi maktablarni ta'mirlash zamonaviy jihozlash yashash va ovqatlanish uchun sharoitlar yaratishga mas'ul etib belgilandi joylardagi haqiqiy holatni o'rganish asosida bir yuzi to'qson uchta ta'lim muassasalari negizida tabiiy va aniq fanlarga ixtisoslashgan maktablarni tashkil etish takliflari ishlab chiqilgan ushbu maktablarning bir yuz yetmish uchtasi yangi o'quv yiliga qadar tayyor bo'lishi bunga esa viloyat shahar va tuman hokimlari javobgarligi belgilandi qolgan yigirmata maktablarni keyingi o'quv yiliga qadar topshirish vazifasi qo'yildi